Farzand tug'ilganida nimalar qilish kerak? Bismillahir Rohmanir Rohim. Birinchi amal. Allohdan shaytonning yomonliklardan panoh so'rab duo qilish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam farzand dunyoga kelgan ilk kunlardan boshlab qilinadigan go'zal amal va odoblarni bizga o'rgatganlar. Xususan, chaqaloqni shaytonning yomonliklardan himoyalash, turli kasalliklardan ehtiyot qilish yo'llari haqida ta'lim berganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qay bir bola tug'ilsa ham albatta tug'ilish paytida uni shayton tutadi. Shayton uni tutgandan qichqirib ovoz chiqaradi. Illo Maryam va uning o'g'li unday bo'lmaydi, dedilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. Maryam onamiz roziyallohu anha farzandlarining haqqiga bunday duo qilganlar. Va albatta men sendan unga va uning zurriyotiga quvg'in etilgan shaytonning yomonligidan panoh berishingni so'rayman. Oli Imron surasi 36-oyat. Demak, har bir ota-ona Allohdan farzandining haqqiga shayton va uning yomonliklardan panoh so'rashi lozim ekan. Ikkinchi amal. Chaqaloqning qulog'iga azon va takbir aytish. Sevikli payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam farzand tug'ilgandan keyin dastlab uning qulog'iga azon aytishga buyurganlar. Chaqaloqning qulog'iga ilk eshitilgan kalima azon bo'ladi va bu shaytonning unga zarar berishining oldini oladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ikki sevimli nabiralari Hasan va Husayn roziyallohu anhumoning tug'ilganliklari haqidagi xushxabar yetkazilganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam darhol borib, nabiralarining o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga esa iqomat aytganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimning bolasi tug'ilsa-yu, uning o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga iqoma aitsa, unga ummu subiyon, bolalarga ziyon yetkazadigan jin toifasi zarar yetkaza olmas, dedilar. Chaqaloqning qulog'iga azon aytilgandan so'ng Oyisha onamiz roziyallohu anhodan rivoyat qilingan ushbu duo o'qiladi. Allohumma ja'alhu baron taqiyan rashidan va anbithu fil islami nabatan hasanan. 3-chi amal. Chaqaloqning tanglayini ko'tarish. Oyisha onamiz roziyallohu anha va boshqalardan qilingan sahih rivoyatlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga yangi tug'ilgan chaqaloqning tanglayini ko'tarish uchun olib kelishgan aytiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chaqaloqning haqqiga duo qilib, chaynalgan xurmoni muborak barmoqlarining uchiga qo'yib, chaqaloqlarning tanglayini ko'tarardilar. Abu Muso roziyallohu anhu aytadi. O'g'lim tug'ilganda uni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga olib bordim. U zot alayhissalom o'g'limga Ibrohim deb ism qo'ydilar va xurmo bilan tanglayini ko'tardilar. Unga baraka tilab duo qildilar. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. 4-chi amal. Munosib ism qo'yish. Farzandga chiroyli ism qo'yish ham sunnat amallardan, hamda ota-onaning muhim vazifalaridan biri sanaladi. Nabiy alayhissalom sizlar qiyomat kuni o'z ismlaringiz va otalaringizning ismlari bilan chaqirilasizlar. Shunday ekan, farzandlaringizga chiroyli ism qo'yinglar, deganlar. Imom Abu Dovud rivoyati. Boshqa hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Payg'ambarlar ismi bilan ismlaninglar. Alloh uchun ismlar ichida eng mahbubi Abdulloh va Abdurrahman. Eng sodig'i Xoris va Hamma. Eng yomoni Harb va Murradir." Imom Abu Dovud, Imom Ahmad rivoyati. 5-chi amal. Chaqaloqning sochini olish. Chaqaloq 7 kunlik bo'lganida sochi olinadi. Bugungi kunda qator shifokorlar chaqaloq sochining olinishida juda ko'p foydalar borligini ta'kidlashmoqda. Biroq bunda juda ehtiyot bo'lish lozim. Chunki chaqaloqning boshida mayda, ko'zga ko'rinmas tomirlar bo'lib, ularga shikast yetsa, bolaning jismoniy va ruhiy holatiga zarar bo'lishi mumkin. Shuning uchun shoshilmasdan, chaqaloq biroz katta bo'lganidan keyin ham sochini olish mumkin.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nabiralari Hasan va Husayn roziyallohu anhumning sochini oldirganlar. Sahobalar roziyallohu anhum ham bunga amal qilishardi. 6-chi amal. Chaqaloqning olingan sochi miqdorida sadaqa berish. Chaqaloqning olingan sochini o'lchash va uning og'irligida kumush miqdorida sadaqa berish lozim. Ulamolar agar banda qodir bo'lsa tilla og'irligida bersa ham bo'ladi dedilar. Bu bilan kambag'al va muhtojlarga yanada ko'proq yaxshilik qilinadi. Hazrat Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nabiralari Hasanga qo'y so'ydilar va "Ey Fatima, uning sochini olgin va sochining og'irligicha kumush sadaqa qilgin" dedilar. Imom Termiziy rivoyati. 7-chi amal aqiqa qilish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'g'il bola nomidan 2 qo'y va qiz bola nomidan 1 qo'y so'yinglar. So'yiladigan qo'yning erkak yoki urg'ochiligi sizlarga zarar qilmaydi, dedilar. Imom Nasoiy rivoyati. Qo'yni so'yib 3ga taqsimlanadi. Bir qismini xonadon egalari uchun olib qo'yish, bir qismini yosh go'dak haqqiga duo qilishlari uchun muhtoj oilalarga tarqatish va qolgan qismini ziyofatga ishlatish tavsiya etiladi. Ziyofatga qarindoshlar, do'stu birodarlar va yaqin qo'shnilar taklif qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bola o'z aqiqasining evaziga garovdadir. 7-chi kuni uning nomidan jonliq so'yiladi va ism qo'yiladi hamda sochi olinadi, dedilar. Imom Termiziy rivoyati. Agar farzand tug'ilganidan so'ng 7 kunda aqiqa qilishga imkoniyat bo'lmasa, 14 yoki 21 kunligida qilinadi. Bu muddat ichida ham imkoniyat topilmasa, boshqa xohlagan vaqtda qilsa ham bo'ladi. 8-chi amal xatna qilish. O'g'il bolani xatna qilish sunnatdir. Uni kechiktirish makruh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xatna qilish erkaklarga sunnat deganlar. Imom Ahmad rivoyati. Ulamolar farzand 7 yoshdan 10 yoshgacha xatna qilinsa yaxshi bo'ladi, dedilar. 9-chi amal farzandli bo'lganlarning haqqiga duo qilish. Farzandli bo'lganlarning haqqiga duo qilish, ularni tabriklash ham go'zal odoblardan biridir. Unda ushbu duo o'qish maqsadga muvofiq. Barakallohu laka fil mawhubi lak va shakartal wahib va balagha ashuddahu va ruziqta birrahu. Alloh sizga qilingan tortiqni barokatli qilsin. Beruvchiga shukronalar ayting. Voyaga yetsin. Yaxshiligini ko'ring. Alloh taolo farzandlarimizni Allohga va uning rasuliga muhabbatli bo'luvchi bandalaridan qilsin. Amin.